Assalomu alaykum hammaga. Mening adım Pirjanov Rustambek. Men data kids loyihasi skrech kursi o'quvchisiman. Men bu kursga qatnab bo'lganiga 1 oydan oshdi. Bugun men sizlarga kichkina yana bir o'yin yaratib beraman. Qoidasi akula balıqni yeyishi kerak. Lekin balıq 3 sekundda boshqa yerdan paydo bo'ladi. Shu 3 sekund oralig'ida biz balıqni yeyishimiz kerak. Bu yerga kelishimdan oldin telefondagi o'yinlarni o'ynar edim. Bu yerga kelib o'zim o'yin yaratib, o'zim yaratgan o'yinlarni o'ynayapman.